Assalomu alaykum. Hurmatli anjuman ishtirokchilari. Umuman olganda, Global MICS dasturida 6 ta asosiy savolnoma tўплами bor. Va har bitta savolnoma modullardan, ya'ni bo'limlardan iborat tashkil topadi va har bitta modul muayyan bir masalaga, muayyan bir sohaga yo'naltirilgan bo'ladi. 6 ta savolnoma bu qanaqa savolnoma? Uy xo'jaligi uchun savolnoma, ayollar uchun individual savolnoma, erkaklar uchun individual savolnoma, 5-17 yoshli bolalar uchun savolnomamiz bor. 5 yoshgacha bo'lgan bolalar bo'yicha savolnoma bor va tibbiyot tashkilotlarida emlash qaydlari uchun alohida bir shaklimiz bor. Endi mana shu Global MICS dasturidagi savolnomalarni va modullarni xuddi kafedagi menyuda qilib tasavvur qilsak bo'ladi. Va har bitta davlat o'zini shu ma'lumotlarga bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqib, ushbu menyudan kerakli savolnomalarni va savolnomalarni ichidan kerakli modullarni tanlab oladi. O'zbekistonda Mahmud Jo'rakovich aytganlaridek 5 ta savolnoma ishlatilyapti hozir. Bu uy xo'jaliklari uchun savolnoma, ayollar bo'yicha individual savolnoma, 2 ta bolalar bo'yicha savolnomamiz bor, 5-17 yoshli bolalar bo'yicha va 5 yoshgacha bo'lgan bolalar bo'yicha savolnomamiz bor va tibbiy tashkilotlarida immunizatsiya ma'lumotlarini yig'ish uchun alohida bir shaklimiz bor. Shuni aytib o'tish lozimki, mana shu standart savolnomalar savolnomadagi ichidagi modullar savollar har bir davlat o'zini sharoitiga asoslanib moslashtirib oladi. Masalan, aytaylik, bizani o'zimizda o'zimizga xususiyatga ega bo'lgan ta'lim bosqichlarimiz bor. Maktabda masalan, maktabni olsak, qaysidir davlatlarga 10-chi sinfgacha o'qiydi, bizadi davlatda 11-chi sinfgacha. Men nimalar bor, regionlarimiz bor. Mana shunaqa mahalliy sharoitlarga asoslanib o'sha savolnomalarimiz moslashtirilgan. Va yana bitta narsani aytib o'tish lozimki, ayrim yangi modullar bo'yicha O'zbekiston jahonda birinchi bo'lib yangi modullarni tatbiq qilyapti. Masalan, ulardan 5 yoshgacha bolalar bo'yicha savolnomani ichiga erta bolaning erta rivojlanish bo'yicha yangi modul ishlatyapmiz. Bu birinchi bo'lib O'zbekiston dunyoda O'zbekiston mana shu modulni tatbiq qilyapti.